Bugun biz 2020-yil chiqishlari bo'lgan Hi-Fi Z mashinasini ko'rib chiqamiz. Qani bo'lmasam, ketdi. Nima? 2050? Da, adashmadinglar. Bu mashinani faqat salmoqliroq ishlab chiqarib qo'yishdi. Mashinamizda 3000-yu, lekin noodatiy funksiyalarni ko'rib chiqamiz. Eshiklari Rolls-Royce'ga o'xshamoqchilar ekan. Faqat bu knopkada. Eshikning yonishlari vabshi dahshat. Hech qaysi mashinaga o'xshamaydigan turq. Fonarlarning yonishini. O'zidan o'zi ochilib ketadigan katta bagaj. Bu mashinada hatto radar bor ekan. Asan Miguel. Balonni kattaligini qaranglar. Qani bismillohir rahmonir rahim deb bir mashinaga o'tiringlar. Rulini yumshoqligini. Hi-Fi bot. Mana bot. Ekrandan hamma narsani boshqarsangiz bo'larkan. Saloni esa vabshe katta ekanlik. Nima? Peshog'otmi? Peshog'ot stikerini ham chiqarsa bo'larkanmi? Gap yo'q. Bu videoga faqat bitta like bosib qo'yish kerak. Keyingi videolarda qaysi mashinani abzor qilishimizni xohlaysizlar? Kommentariyaga yozib qoldiringlar.